dizayner bo'lgan, anu parda tikadigan ham, u yer arxitektori ham, hamma dizayner bo'lgan. Kim tikadigan? Kelgan veb dizayner yoki grafikchi dizayner degan narsalar chiqdi. Prosta bir xilda keladi-yu hozir anu. Qatti ishlagansan desa, yo, qaysi uchamning sentrda o'qiganman, qo'y, nech pul olyapsan desa, 2000, 1.5 million deyshadi. Mana shu UI UX deyapmiz-ku. Şu haqida gaplash, o'zi nima u? UI UX nimalar? Bitta odam kelganda kartani dizayn qilish kerak-da. Daraq bo'ladi-da, 4 ta fasl bo'ladi-da, daraqda orqada quyoshlar chiqib, kamalak chiqayotganda yog'ib, yerda qorli bo'ladi-da, anu bojichilar osilib ochilib turgan bo'lsin-da, ikkita bola yugurib kelayotgan bo'lsin. Hozir oldin esimda iOS'ga, Android'ga alohida dizayn chizilardi. Hozir ikkala cross platforma qilib chizildi. O'zi dizayn o'zi ikkita narsani ustiga quriladi. Dizayn ikkita narsa ko'tarib turadi. Bu men bu razrabotka skillni qachon kerish kerak bo'lishi mumkin? Hozirgi kunda UX uje userga teskari qarab ketyapti. Ya'ni biznes uchun UX. Televizor pultini dizayn zo'r qo'shar ekan. Men pultni rosa qidirib yuraman-da, kimdoq qarasam qo'limda turgan bo'lar ekan. Hammaga salom, Zibab podkastiga xush kelibsizlar. Bugungi mavzuimiz UI UX va bugungi mehmonimiz Azbek Bahodirov, Udevs kompaniyasining CEO, co-founder va UI UX'da 10 yildan ortiq o'qitlari bor dizayner. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Rahmat, rahmat. Sizga 10 yil deb sallani oshirardinglar endi. 15 yil. Necha yil edi? Bizda MyTaxi ishlayotgan paytim Swift aniq yegan edi. Swift razrabochki yozgan edi bizga 7 yil o'pitim bordi. Swift chiqqaniga endi 4 yil bo'lgan edi. Ну, o'zingiz 8 yil to'shib qora, to'g'rimi? 8 yil bor. Primernada общий hisoblasak 8 yil bo'lsa. LinkedIn'da da shu ko'rganimda. LinkedIn'da hali hammasini yozmagansiz. LinkedIn'da da. Yozmayman. To'g'ri. Mayli, unda cho'zib o'tirmaymiz-da, birinchi savolimiz har doim bir xil. Sizga ham shuni so'ragan bo'lardim. Nimaga va qanday IT'ga kirgansiz? Nimaga o'zi shu IT'ni tanlaganingiz? IT'ni tanlaganim, avvalambor o'zimni tanishtiradigan bo'lsam, 95-yilman. Yoshligimdan qiziqqanman. Asosan nimaga qiziqqanman? Perfeksionistman o'zim, psixologiya anaqa xarakterim perfeksionist. Yoshlikdan har xil narsalarni yig'ishni to'g'ri porядка qilib qo'yish yoqardi i shu bilan tartib yaxshi ko'rgansiz. Da, hamma narsa po porядку turish kerak, joy-joyida turish kerak. Vizual i plus perfeksionistman. Xo'p, shu kelgan vaqt o'tib, taxminan litseyda 1-kurs, 2-kurs paytlarimda kichkina amakim aytganlar menga, "Mana meni tanishim bor, outsource freelance ishlaydi, normalni pul topadi, sen ham borsang o'rgatadi." O'rganasam, borganman Mashrab Buranov degan dizayner, Bringo'ni logotipini chizgan, endi ko'pchilik taniydigan Last Pose shunga. U paytda UI UX degan modniy so'zlar yo'q bo'lgan. U paytda dizayner bo'lgan, anu parda tikadigan ham, u yer arxitektori ham, hamma dizayner bo'lgan. Kelgan veb dizayner yoki grafikchi dizayner degan narsalar chiqdi. U paytda ishga kirayotganda hammasini bilish kerak bo'lgan. Masalan, shu ishga kirgansiz, logotip ham chizdirishgan, brand book ham qildirishgan, banner ham qilish kerak bo'lgan, keyin mobile develop UI UX'larni Photoshop'da chizilgan payti bo'lgan ko'rdim. Shunaqa payt bo'lgan i men kak Photoshop o'rganishdan, Corel Draw o'rganishdan boshlaganman. O'shani o'rganib yurganman, boshqa ishlarda ham ishlaganman, boshqa bozorda ishlaganman, har xil sotuvda ishlaganman. Ishlab qiziqib, o'sha odam tushuntirardi, oldida o'tirgizib nimadir o'rgatmagan. Uroklar tashlab bergan, bir anu PHP ham bo'lmoqchi bo'lganman, backend developer ham bo'lmoqchi bo'lganman. Litseyda o'qiganmi shunda? Siyazi litseyda o'qiganman. Siyazi litseyda o'qiyotgan paytim shunaqa takoy anu yo'limni topib olishga sarlanu qarab, nima qatta bor ekan, qatta kursi bo'lar ekan. Mana hozir endi udobni anu uchabni centerlar bor yoki Udevsga o'xshagan kompaniyada bootcamplar bor. Borsa o'sha yordam beradi. Uni oldin unaqa payt bo'lmagan, chunki rinok o'zi bilmagan. Hali odamlarda payanchi yo'q bo'lgan. Esimda yo'nalish ko'rsatadigan, qayb programmist deganda o'sha anu printerimni kartrijini almashtirish kerak degan payt bo'lgan. Keyin ish qidirganman, institutga kirganman, Svyazga kirganman. Svyazga kirayotganda MIT ga kirayotganda
bo'lgan, tayinlanganman. Sal farqi bor ekan. Tatuga-da endi. Tatuga, da, siz tatuga kirganman. Azgina farqi bo'lgan, sal ko'p emas. Keyin o'qib yurgan paytim, uje ish qidirish boshlaganman. Uje Telegram, sekin Telegramdan gruppalarda yozishardi. Bir-ikki odamlar bilan gaplashib turardim. Telegram o'sha dizaynerskiy obshtsiyalarda o'tirardim. Qarab ko'rib orada mana to'yligi syomka qiladigan anu studiyalar bo'ladi-ku. O'shanda ham ishlab ko'rganman. MMM degan studiya, kim bilsa anu zo'rlaridan bo'lgan. MMM. Eshitganmanda. Anaqalarni ham olishardi ular. Kliplar ham oladi, kinolar oladi. Mana qiziqchilarni ham anaqasini olishardi. Displeyasini. Shunaqa bo'lsa kerak, anu normalni katta kompaniya bo'lgan. O'shatda ham ishlab ko'rganman. Mana vizitka taklifnoma chiqaradigan joyda ham ishlamoqchi bo'lib ko'rganman. Unga ham qiziqqanman. Keyin prokuraturada ham daj ishlab ko'rganman, kak dizayner bo'lib. SMM ham qanaqadir chastini qilganman. U paytda endi SMM degan tushuncha yo'q edi. Ana Facebookga, ana rasmlarni ketma-ket taxlab qo'yib, shuna har xil joyda try qilib ko'rganman. Ko'rganman, qatta ahvol qanaqa, nima hech qaysi yoqmagan. Men bilganman, shu bu mana soha emas bu. Yoqmagan, uje shunaqa payati bo'lgan, может, men noto'g'ri joydan ketayotgandirman. Kelgan vakansiya bo'lgan, o'sha gruppada tashab qolishgan, mana shu joyda sotrudnik kerak deb Xalq bankiga chaqirishgan. O'sha paytda Jamshid Xolqulov meni ustozim bo'lganlar. Men u paytda tanimasdim, shu gruppada nimadirlar so'rab yozib turardik, o'sha odam tashagan vakansiya, qarochi mana shu joyga kerak ekan, men yozganman ichkariga. Oke, men ham borsam, uni nima qilganingni tasha, portfolioingni tasha desa, u paytda portfolio hozir endi anu Dribble, Behance bilishadi. Mana shunda fayl tashib berganman 70 MB'lik. Hamma isxodniklari bilan. Ana arxiv qilibmi? To'ydagi rasmlarni ham tashaganmiz. Yo'q, yo'q. O'sha arxivda o'sha Corel'da chizgan ishlar nima qilgan bo'lsam, o'shalar bo'lgan. Keyin ochishgan, ko'rishgan, telefon qilishgan o'qishda paytim bankdan. Siz mana shu odamsiz. Nechinchi kurs bo'lgansiz? O'sha paytda 3-chi kurs edim. Aksat 2-chi kursligida yoki 1-chi kurs paytimda Double Technology degan bitta kompaniya bo'lgan, ochilib yopilib ketgan IT bilan o'sha yerda ham ishlaganman. O'sha yerda ham UI UX bo'lib 3 oy 4 oy ishlaganman. To'ysan dizayner bo'lib ishlab ko'rganman. U yerda ham anu unaqa katta ish bo'lmagan. Kompaniyani o'zi ham anu provalli bo'lgan, yopilib ketgan. Kelgan o'sha bankka borganman. Qachon kela olasiz? Qachon borish kerak desa, hozir kela olasizmi? Xo'p, o'qishimni 3-chi para tugasin, keyin boraman. 3-chi paradan chiqib borganman. Ko'rdik, to'y bizga o'q to'g'ri keladi. Bo'lsa kerak, men chuvonman, shu akalar nima qolayotganligini ham bilishmayapti. Men ham endi xo'p deb turibman. Nech pul oling, so'raysiz, deyishyapti. Olmayli, endi ko'ramiz. Men shuncha berarsizlar deganman. Menga kak bir interesni bo'lgan, bankda ham ishlab ko'rish. Bankda nima, o'zi nima zadacha berishadi, bilmas edim. Keyin bankda ishlashni boshlaganman. Bankda primerni 2 oycha ishlaganman. Именно shu Jamshiddagi men borgungacha bankga qanaqadir zadachalarni qilgandek, ketganlardan keyin onlarga kimdir qo'yib ketish kerak, как бы anu developer ketayotganda bitta stajyor qo'yib ketish kerak-ku, kodga qarab turish. Xuddi shunaqa moment bo'lgan. Borib ishlaganman, nima ishlar qilganman? Asosan qarqlarni bannerlar chizish kerak bo'lgan, u yerda ham anu verska qilish kerak bo'lgan. Mobile application qilamiz, o'shanga dizayn qilib bergin deyishgan, uni qilganman. Undan tashqari yana mayda chuda anu kartani ustidagi dizaynlari, shunaqa narsalar, case'lar bo'lgan, o'shalarni aytishgan qilib yurganman. I o'sha bilganman, shu bank ham anu bu yerda ham hali tushunishmayapti nima borligini. Men endi orzu qilardim, qani endi shunaqa joy bo'lsa-da, faqat mobilligi faqat UI UX qilsam deb boshqa narsa bo'lmasa, anu logotip chizdirishmasa, nimadir chizdirishmasa. Chunki men yoshligimda anu rasm darsi bo'lardi yoshligimizda. Olmani ham chizolmaganman-da. O'rtog'im bo'lardi, faqat o'sha chizib berardi. Men matematikada yordam berardim, nimadirda yordam berardim, atak anu rasm darsi, men prosta anu qalamni olib harakat ham qilmas edim. Bir-ikki marta harakat qilganman, qila olmaganman, chunki endi u bo'lay anu tvorchiskiy odamlarga-da. Men hayotda unaqa anu chizadigan odam emasman. No, undan keyin o'sha rasm darsi adashmasam 7-chi sinfdanmi, 8-chi sinfdanmi anaqa almashadi. Chirchenyaga, chizmachilikka almashadi. Bu chizmachilikda o'qituvchidan yaxshi chizardim, bir ikkita joylarni. Chunki mani dodam ham o'zi injener bo'lganlar. Dodam o'sha SSR paytida tarvuz teradigan mashina yasaganlar, traktor yasaganlar, shunaqa o'shani chizganlar. Men uyda hali ham turadi, anu chizilgan chirchenyalar u paytda anu AutoCAD yoki nimadirlar bo'lmagan, ammo qog'ozda
esimni taniganlar uyda o'sha chirt-chirt chizadigan doska turgan. O'sha menga ko'proq yoqardi, chunki o'tda realni hisob-kitob bor, realni anu konkret narsalar bilan gaplashiladi. Prostanimda avvalroq hisob olma chiroyli chiqmaydi-da. U hammasi formula bor, geometriya bor. Shu yoqardi, xullas shunaqa soha xohlaganman. Mobile bo'yicha dizayn qiling, qachaba veb ham qiling, no boshqasi anu logotiplar uje o'tdi bo'lyanu. Творческий подход kerak-da. Odam nimadirlarni o'ylab o'zidan to'qib olish kerak. U qiyin bo'lgan men uchun. Demak, UI UX dizayner bo'lish uchun rasmni chiroyli yaxshi shartmasa, umuman, ya'ni dizayner deganda shunaqa tushuncha bor-da. Rasmni zo'r chizish, masalan, yoshlar o'rganmoqchi bo'lsa, rasmni yaxshi chizishing kerak, chiroyli chizishing kerak, dizayner bo'lish uchun degan narsa bor. Lekin hozir tushunaman, unaqa bo'lish, perfeksionist bo'lish kerak. Qanaqa dizayner bo'lishingizga qarab-da. Misol uchun, o'zi bizda hozir UI UX dizayner deyilyapti. Bundan samjeli chet elga borsanglar, o'tda uje bu sohani o'zi ham nechta turga bo'linib ketgan. Etaplarga bo'lib berish. Oldin misol uchun developing deyilganda, ya'ni kod yozishani, kimsan desa full stackman deyilganda, UI UX deyish o'zi ham hozir anu full stack developerman deyish bilan bir xil narsa. Na samjeli full stack bo'lmaydi, backend o'zi ham nechta tur anaqalarga bo'linadi misol uchun. Albatta, hali gaplashamiz, to'g'ri. Shunda bankda to'xtab qoldingiz, bankda bankdan keyin qattiq qidirayotdingiz, yaxshi shu. Bankda qidirmaganman. Hech qattiq qidirmaganman. Prosta bankda tupa anu ishlaganman, bo'ldi. 2 oy ishlaganimdan keyin, ya'ni o'sha Jamshitaga bilan so'rab turardim, gaplashib turardim, ishlarini ko'rardim, takoy anu yaxshi chizardilar. Keyin Jamshitaga yana guruhga yozganlar, shu vakansiya bor, May taksiga UI UX dizayner kerak. Men o'ylagan, u My taxi uje anu next level, anu bankdan ko'ra yaxshiroq bo'lsa kerak deb o'ylaganman. Keyin My taxiga borganman. My taxiga borsam, Jamshitga kutib olganlar. Kirganmiz, o'tirganman, kutganman. Ozod aka degan CTO'z borlar, hozir ham borlar. Menga oldin zadachalar berishgan, o'tga borishdan oldin birinchi o'sha kompaniyada ko'rganman, shu borishingizdan oldin nimadir zadacha berasiz, o'shani qilsangiz keyin gaplashasiz bilan o'zingiz gaplashasiz. Da, misol uchun menga zadacha berishgan, mana My Taxi'ning главный страницасы, shuni redizayn qilgan. I My Taxi application'ni qatida ani UI yoki UX baglar bor, shularni qilib kelgan. Xatolik, nosozliklar. Da, ani kamchiliklari bor, ani ko'rib chiqqan deydi-yu, shunaqa bo'lgan. Xo'p, keyin borganman. Ko'rishganman, birinchi ishimni tashlaganman, ko'rishgan, bo'pti, gaplashib ko'ramiz deyshgan. Borganman, o'tirganman, o'sha Ozod aka bilan ko'proq gaplashganman. Mendan so'raganlar, qani endi mashina chizib keldingmi? Ha, yaxshi, anu. Bo'ladi, anu. Keyin o'zimiz o'rgatib olamiz. Hali balki ham unaqa zo'r bilmas ekansan-da. O'zi bilasanmi, rinkda anu hamma grafik dizayner deydi, veb dizayner deydi, bizga unaqa kerak emas. Photoshop bilaman deb aytgan ekansan, men buni bilar ekansan, kerak emas bizga. Hammasi modalli chiqar, faqat sketchda ishlaysan, o'sha payt XD Figma'lar bo'lmas edi. Sketch bo'lardi, sketch faqat Mac'da bo'lardi, u faqat Mac bo'lish kerak edi, ishlashchi menda yo'q edi payt Mac. O'shanda ishlaysan deishgan, biz senga Mac beramiz deishgan. Modalli chiqar, Photoshop yoki shunga o'xshagan anaqalaringni kerak emas deishgan. Men aytganman, zo'r ekan, yaxshi ekan. Keyin o'tkishga kirganman, bankdan ishdan ketganman, aytganman, to'g'ri kelmadi biz menga. Uzr, omadinglarni bersin. Bu yerda ishlashim kerak. Shu qizuroq bo'ldi deganman. Borganman, ishlash boshlaganman. I gazeta bir oycha ishlaganimda Jamshitdagi yana xuddi shunaqa, anu o'zlari ketishlari kerak bo'lgan, onlarga dizayn qidirayotgan bo'lganlar. O'sha 2 hafta, 1 oy ichida menga topshirib ishlarni o'zlari boshqa kompaniyaga ketganlashgan. Xo'p, o'tdi. O'sha yerda men tushunganman, shu anu IT komanda nima o'zi? Ano Trello nimaga ishlatiladi? Metodologiyalar, Agile, Scrum, o'z programma qanaqa razrabotka bo'ladi? Ha, o'zi razrabotka qanaqa bo'ladi? Men o'ylagan odamlar faqat MIT'da emas, shu Toshkentda ham qanaqadir shkola bor ekan deb. Mana hozir men juda ko'pchilikni bilaman. Imin o'sha Numax o'xshagan kompaniya aytadigan bo'lsa, o'sha yerdan chiqqan odamlar juda ko'p. Numax bu Express, My Taxi, Workly, Express, My Taxi, Workly, MaxTrack da. Akmal aka Fayziyev borlar, yana boshqa odamlar ham bor. Xullas o'shanda ko'rganman shu anu haqiqiy komanda bo'lib ishlash, sprint nima, nimaga o'zi sprint bo'yicha ishlanadi, nimaga unaqa narsalar qilinadi. I kak dizayner sifatida ham Ozod aka o'zlari menga ustoz bo'lganlar. Men Ozod akadan juda ko'p narsa o'rganganman. Prem anu juda ko'p narsani o'rgatganlar. Kompyuter berishgan, MacBook berishgan. Zadachalar berishardi.
har xil zadachilar bo'lgan. Men orasida o'sha Workly'da ham ishlaganman. Endi obshi ya'ni как Newmax'ga bitta dizayner qilib olishganda hamma zadacha kelardi. Misol uchun Max Director nimadir qilish kerak bo'lsa ham aytishardi. Workly'da ham nimadir zadachilar bo'lgan endi ani kosmetik emas u, hammasi ani o'sha prototip ishlayotgan proyektlar. Qanaqadir darabotga yoki yangi funksiya qo'shish, shunga o'xshagan narsalar bo'lgan. O'shalar bo'yicha aytishardi. MyTaxi'ni o'zida ko'proq ishlaganman, E-Express'da ham ishlaganman. Obshi qilgan, o'tdi qilgan ishlarim bo'yicha aytadigan bo'lsak, MyTaxi'ni driver app'ini noldan chizganman. Boshqatdan chizib chiqaman. MyTaxi'ni o'zini client app'ini hozir kundagi Express 24 da kuryerskiy prilojeniye bo'lmagan, uni birga o'tirib o'ylab maslahatlashib, Shuhrat aka, Ozod aka kelib bo'lishgan, o'sha yerda o'ylab maslahatlashib chizganmiz. Yo'q bo'lgan, o'shani yasaganmiz. E-Express o'zini ham redizayn qilib ketganman oxirida. Workly'da ham azgina ishlagan ishlarim bo'lgan. O'tdi ishlaganman, o'tdi ancha uje opit olganman, ancha ko'p narsa o'rganganman. Ikkagan dalchi menga qiziq bo'lgan, faqat bitta joyda ishlash emas, nimadir anu ko'proq narsa qilish, anu ham proyekt desa ham bo'ladi. Misol uchun o'tdi ishlagan odam baribirga ham bir xilligi yoqadi, faqat bitta proyektda takoy zona komforti cho'tki ishlasa, anu hamma narsa stabilni bo'lsa yaxshi. Menga endi u yoqmas edi, chunki yana nimadir yengilliklar bor hayotda, qilib ko'rish kerak, anu ishlab ko'rish kerak degan ideya bo'lardi i shu Jamshitga bilan gaplashib turardim pastayanda. Niyat qilganmiz shu o'zimizni dizayn studiya ochamiz, dizayn studiya ochamiz deb o'sha ishlaymiz. Shunaqa qilamiz, keyin deganlarda Fido biznesga chaqirganlar. Men Fido biznes ishlayman. Shunaqa proyekt qilamiz. O'zimiz studiya bo'lib ajralib chiqib ketamiz deb. No, men shu Fidoda ishlaymiz, ofisimiz Fidoda bo'ladi. Bu yerda ishlash uchun hozir bitta odam oldiga kiramiz, gaplashib chiqamiz. O'sha odam xo'p desa, men shu direktori kemashdi, o'zimiz kak studiya ochib ishlaymiz deganlar. Men endi anu boshqa ish qidirib bormaganman, chisti o'sha maqsadda borganman. Okay dedim, kirdim. Gaplashyapmiz. Ano odam chisti intervyu qilyaptilar, sezilyapti. Anu nech pul olyapti xolis, nima anaqa, uni yo'q, bu anu standartli savollar intervyudagi. Men aytganman, oyligimni ham anu ko'p aytganman. Men shuncha oylik bersanglar, o'ylab ko'rishim mumkin deganman. Birinchi o'zi so'raganman, shu nimaga mendan oylikni so'rayapsiz. Jamshitdagi to'rimda xuddi men mashinada o'tiramiz, Farida opa Jamshitdagi men o'tiribman. So'rayotlar, nech pul olyapti xolis, bizga ishga kelish shu. Men buni qaramanda, Jamshitdagi nima deysiz desam, men qatdan bilaman, sendan so'rayotlar, sen javob berasiz. Siz unaqa bo'lsin, tasavvuran qilmagansiz. Men unaqa plan bo'lmagan. Men imini ish qidirib bormaganman. Mening iznachalni plan bo'lgan bo'ldi o'sha anu biznes qilish, dizayn studiya qilish. Chunki ham bitta produktni ishlash, qay bir odam zerkan, nimadir yangilik qilishim kerak bo'lgan, ko'proq obyom qilish uchun, ko'proq ish qilish uchun. Ну, оказывается, Fidoga ishga olishayotgan bo'lgan. Keyin men mayli endi nimadir aytishim kerak ekan deganman, oylikni ko'proq aytib o'rganman. Ko'p o'sha paytda anu dizaynerni men bilmadim, so'raganman, qancha xolasam. Tushuntirib berganman nimaga unaqa so'rayotganim ham, chunki men aytganman, shu MyTaxi'da shuncha ishladim, student edim, uje bitirdim, uje anu part-time ishlamayman, full-time ishlayman. Buni ham katta farqi bor. Anu intervyudagilar kimdirlar bo'lsa, anu shuni hisobga olishlik kerak, shu student odamga baribir ham kamroq to'lashadi, chunki polibom vaqti ketadi o'qishga. Full-time-ga ko'proq bo'ladi. Student paytida hali o'rganadigan narsalar ko'p. Men aytganman, shu student paytimda men mana shunaqa normal kompaniyada ishlaganman, mana bunaqa narsalarni tushunaman. Shuning uchun anu prosta bir xilda keladi-yu hozir anu qatti ishlagansan desa, yo'q, qaysi uchimni sentrda o'qiganman, qo'y, nech pul olyapsan desa, 2000, 1.5 ming deyishadi. Unaqa bo'lmagan, realni aytilgan, mana shuncha, chunki mana bunaqa bunaqa bo'lgani uchun, oldingi oyligim mana shunaqa bo'lgani uchun shunaqa xolonman. Bo'pti, o'ylab ko'ramiz deyishgan. Chiqqandan keyin Jamshitdagi vashi ko'p oylik so'radingku, nima bunaqa qilding? Men aytaman, "Okey, men vashi oyligiga cho'kmagan edim, boshqa planda keluvdim. Endi shunaqa deb, yo'q deb, yo'q deb, okey." Keyin aytishgan, 3 kunda javobligini aytishgan, ishga qabul qilishgan. U yoqda ishlashni boshlaganman. U Fido biznes degan kompaniya bo'lgan. Siz MyTaxi'dan ketganmisiz? MyTaxi'dan ketmaganman. MyTaxi'da ko'p ishimni uje qilib oldim, obyom kamayotdi. Ozod aka bilan ham gaplashganman. Endi Ozod aka bilan ne to'lka anu kakani CTO bilan gaplashganda emas, men o'zi Abdush anu maslahat so'rardim. Menga xuddi anu aka deymi, nima deymiz, anu mentor bo'lganlar, nastavnik, mentor. O'rgatib turardilar, nima qilish kerak, qanaqa qilish kerak, o'zi umuman hamma narsa bo'yicha, ne to'lka dizayn. I so'raganimda o'zlari ham aytganlar, balki boshqa joyga borib ham ishlab ko'rganing yaxshidir, chunki bu yerda uje qanaqa anu
rutinli zadachalar bo'libdi. Zerikib qolasan. Bir xilli. Bir xil narsalar bo'libdi. Uje yangi narsani try qilib ko'rish kerak, boshqa joylarga borish kerak, o'qib olish kerak. Может вообще яну chet eliga borib ishlarsan deganlar. Xo'p deganman, o'zim ham qidirayotgan bo'lganman o'sha payt. Kelgan Fido biznesga ketganman-da, dogor qilganman, shu men Fido biznesda ham ishlayman. No my taxi'ga ham part-time ishlab beraman deganman, chunki ular ham iltimos qilishgan. Qacha part-time ishlab berganda, men ertalabdan kechgacha masalan uchun full-time Fido biznesda ishlasam, undan keyin uyga ketmasdim-da, bor my taxi'da ishlardim. Endi baribir ham o'tdi unaqa katta zadachi bo'lmaydi. Shogirdlaringizdan bo'lganmi-da? My taxi'da ya'ni o'sha paytlar faqat o'zi bo'lgansiz. Shogirdlar u paytda o'ylamaganman, faqat o'zim shogird bo'lganman, o'zim o'rganganman. Kachsvaga ishlash o'rgangan bo'lsam, My taxi'da Fido biznesda juda obyom katta bo'lgan, prilojeniyalar, kompaniyaning o'zi juda katta kompaniya bo'lgan. O'tdi juda obyom katta bo'lgan. Tezligiga ishlagansiz. O'tdi juda tez qanaqa bano kachsvinni qilish o'rgangan bo'lsam, qanaqa endi tez qilish o'rganganman. Ikkalasida ham o'pit bo'lgan, misol uchun Fido biznesda qanaqadir samasabi ashib bo'ladi, chunki tez qilasiz-da, kichkina obyomdagi odamlar bilan qilsangiz xatolar bo'ladi. O'shalarni ko'rib tushunardim, shu sravnit qilishga nimadir bo'lganda, My taxi'da unaqa emas, bo'lyo product owner bor, PM bor, o'ylanadi, planla qilinadi, nimadir qilinadi. No, o'tda problema sekin, slishkim sekin. Chunki odam bitta joyda o'tirib ishlayversa, любой ishni shunaqa o'rganib qoladi. Bankdagilar bo'ladi, pul sanaydigan xotinlar yoki shunga o'xshagan. Buxgalterlar bo'ladi, lijbani iloji boricha sekin qiladigan. Bizaga shunaqa ko'rinadi. Nasanjil ular tez qilishadi. Shunaqa bo'lgan. Sravnit qilganman, ko'rganman, qatta nima xato, qatta nimani yaxshi qilsa bo'ladi. Endi uni xato deb ham aytib bo'lmaydi. Ularning sharoitidan kelib chiqib, qo'ldan kelgancha ishlashgan. Bu kichkin men yaxshi ishlagan, men yomon ishlagan degan narsa yo'q. Просто men o'zim uchun sravnit qilishga vazmojit bo'lgan. Mana bunaqa bo'lsa, mana bunaqa ish bo'lar ekan. Mana bu narsa bo'lsa, bunaqa ish bo'lar ekan. Xo'p, shunaqa Fido biznesda ishlaganman. Fido biznesda ham 1,5 yilcha ishlaganman i уже Fido biznesda ham zerikish boshlaganman, chunki yana bilganman, shu men faqat dizayner bo'lsam, уже nimagadir ta'sir qila olamanda, lekin hamma narsaga emas. Misol uchun produktga men polni ta'sir qila olmayman, men polni diktovat qila olmayman, chunki o'tdi shu tepadagilar bor, product ownerlari bor, backendchilar kim nimadir deydi, yaxshi PM bo'lmagan menimcha. Уже men sezmayman-da, bundan yaxshi dizaynerga svoboda berishmagan. Ne to'g'ri dizaynerga o'zi umuman bizda misol uchun rinkimizda hozirgi kunda ham bor PM bilan problema bor. Odamlar konkretno как produktoviy o'ylashi bilishmaydi. Hali-haligacha product designer bor, misol uchun chet elda eshitgan bo'lsangiz, product designer deydi. U целый команда ishlaydi produkt ustida. Просто mana task bor, qilishimiz kerak emas-da, nima qilishimiz kerak o'zi, nimaga qilishimiz kerak? Global da, da. Общий o'ylanadi, общий qilinadi, chunki qanaqadir momentalni bug fix qiladigan bo'lsangiz, katta proyekt qila olmaysiz-da. O'ttiz nechanli planlari bo'lishi kerak. Men tushunganman, как oddiy dizayner sifatida men u narsaga ta'sir qila olmayman. Mani qo'limda emas, men xohlaganman, shubi nimadir meni ta'sirim ko'proq bo'ladigan joy kerak menga. Nima qilsam bo'ladi? Yaxshi kompaniyada ishlab ko'rdim, rinokdik eng texnologichni kompaniyada ishlab ko'rdim, top uylardan bittasida. Eng ko'p odam ko'p, finansiy tarafdan ham ko'proq beradigan joyda ham ishlab ko'rdim. Qarayman, ikkalasi ham yoqyapti, men xohlagan narsa emas. Men o'ylayman, bundan ham men bu joylarni boshqaroq qilish kerak. O'rtoqlarimga aytganman, u paytda orasida har xil proyektlar qilib ko'rganmiz. Ma'mur degan o'rtog'im bor, tanisanglar kerak. U bilan ham har xil proyektlar qilib ko'rganmiz. Taniymiz-a? Birga ishlaganmiz. Ma'mur bilan. Hozir siz Udesk'ga o'tib ketmisizmi ish qilib? Udesk'ga tomon. To'xtang, unda bo'ldi, savollar bor. Mana qarang. Hozir yo'q, to'xtab tur. Hozir shuna anaqa timeline to'g'rilab olaylik. Ishlagan ekansiz, hozir mana boshida bankda ishlagansiz, to'g'rimi? Undan oldin qanaqadir dizayner sifatida birinchi oddiy ko'chada ishlaganman. Har xil joyda ishlab yurganman, har xil mayda-chuyda zadachalar qilib yurganman. Keyin bankda, keyin My taxi'da, keyin Fido biznesda, to'g'rimi? Shunda o'qitdingiz. Zo'r. Orada double technology deb aytsangiz, ishlaydi. Har xil kompaniyalar ishlab ko'rgan ekansiz-da o'zi. To'g'ri, hammasi ham produktlar bilan zanimatsa qiladi, outsource emas, lekin baribir Fido biznesda real obyom ko'tdi. Sizlar bankovskiy tamsiz. Obyom tarafdan Newmax'da ham kichkina obyom bo'lmagan. To'g'ri, to'g'ri.
Şunda savolim bormi? O'zi mana shu plan bo'yicha ketmoqchi edim. Ha. Mana shu UI UX deymiz-ku. Shu haqida gaplashsak, o'zi nima u? UI UX nimalar? Rasmiyatkasi. UI bilan UX farqi bormi yoki bitta narsami? UI UX misol uchun mana stakan bo'yicha tushuntiradigan bo'lsak, UI UX bu faqat anu dizayn degani emas. Dizayn deb hisoblasak ham, misol uchun user interface, user experience deydi. Misol uchun stakan qanaqa bo'lishi kerak? Stakan ikki xil tochka zirindan qaraladi. UI dan ajralib, UX dan ajralib qaraydigan bo'lsak, UX tarafdan stakan udobni bo'lishi kerak. Odam ichayotganda qiynalish kerak emas. Turganda ani to'kilib ketadigan bo'lishi kerak emas. Ani bundan-bundan urganda ham ani to'kilib ketish kerak emas. Yoki sal narsaga sinib ketish kerak emas. Bu UX. UI именно mana shu UX qanaqadir endi problemalardan ani zadachalardan chiqmasdan turib, uni chiroyli qilish. Misol uchun ko'rinishiga stakanni dumaloq tegini tekis qilishgan, o'sha narmani turadi, ichishga udobni bo'ladi, ushlashga udobni bo'ladi. UI bu mana manaqa anu xalqlarni shakllab berish, anu chiroyliroq qilish. Da, anu misol uchun prozrachni qilish yoki qanaqadir rangni bo'yash, mana mana shu UI anu sodda anu qilib tushuntiradigan bo'lsak, shunaqa. UI toza tashqi ko'rinish faqat. Da, da. Chet elda o'sha aytganimdek qanaqa bo'ladi? Birinchi anu UX komanda ajralishlaydi, UI komanda ajralishlaydi. İkkalasi obshiy anu bir-biriga anu obshiy zadachani qilganda bitta produkt paydo bo'ladi-da. Undan tashqari yana boshqa sohalar ham bor, ular ham ishlaydi. Ну, именно UI UX bo'yicha aytadigan bo'lsa shunaqa. Dizaynerlikda, veb-saytda, mobil приложенияда ham xuddi shuda, to'g'rimi? Anu kropkalarni rangi qanaqa bo'lishi, tam razmeri, razmeri UI va rangi deganda bu yerda kengi vaprosda ham bor. Misol uchun produktoviy komandada faqat dizayner sizlar ko'rayotgan interfeys hal qilmaydi. U yerda haqiqiy komanda bo'ladigan bo'lsa, u yerda marketing ishlaydi, u yerda celi ya'ni isledovaniya qilishadi. Misol uchun qizil qilsak ko'proq klik bo'ladimi, ko'k rang qilsak ko'proq. Yo'q, uni so'ramayapman, men именно shu produktov razrabotkada ham mana hozir siz stakanni mana qanday primer keltirdingiz-ku, veb-saytda keltirsak-chi? UX deydigan bo'lsa, именно mana приложенияда primer keltiradigan bo'lsam, mana funksional tarafdan messenger oladigan bo'lsak, WhatsApp bilan Telegram bor. Funksional bir xil, почти bir xil, ikkalasi ham bir xil funksiya bajariladi. Lekin Telegram udobnadek ko'pchilik mana bizanirinikda oladigan bo'lsak, WhatsApp ni udobni. O'zbekistondagilarga, SNGdagilarga xuddi shunaqa. Mana mana UX desak bo'ladi. Ya'ni bu o'rganilgan, to'g'rimi? O'sha messenger-ga, o'sha lokatsiyaga qarab o'rganilganmi? Ну, может, просто bizaga, bizan kultur shunaqa tushgan. Da, da, именно to'g'ri. Misol uchun UX degani bitta UX bordek, u butun yer shariga hammaga to'g'ri keladi degani emas. WhatsApp o'zi yaxshi qilingan, no auditoriyasi Amerika bilan Yevropaga qilingan. Misol uchun Telegram qilingan ko'proq mashi, anu SSR dan chiqqan davlatlarga, SNG ga, ya'ni Eron, Dubay shunaqalarga qilingan. Demak, o'tib psixologiya ham o'rganiladi-da, to'g'rimi? O'tta psixologiya, odamlarning o'zini poveniyasi, xuddi misol uchun mana Xitoyga borsangiz, cho'pda ovqatlaysiz. Bu yerda qoshuvlar boshqacharoq bo'ladi. Yevropaga borsangiz, yana boshqacharoq, anu ovqat yeyish, yeyotgan ovqatingiz ham boshqacha bo'ladi-ku. Shundan kelib chiqadi. Misol uchun zo'r UI UX dizayner bo'lsa-da, u Kitoydan bo'lsa, siz O'zbekistonga uni ishga olganingizdan foyda yo'q-da, chunki u kitoyskiy UI UX dizayner. Ya'ni kitoyskiy saytlarni ko'rgan bo'lsangiz, bizga vaqti yoqmaydi, misol uchun. Ha, yo'qolib qoladi. Chunki AliExpressga kirsan. AliExpress misol uchun Alibaba mayda bo'ladi keyin. Mayda, ko'pgina savollar. Ko'p bo'ladi, bitta nimada? Da, u yerda mayda bo'lishini problemasi bor, u anu eroglifler, shuni ham hisobga olish kerak. To'g'ri. O'shaning uchun interfeys har doim UI UX dizaynerlar angliski yozuvda qilishadi, chunki chiroyli chiqadi. Tekstda zo'r yoziladi, anu back, next. O'zbekchada xuddi o'sha interfeys o'zbekchada qilsanglar, oldiga, orqaga ishga olmaydi. Uzun bo'lib ketadi, to'g'rimi? Uzun bo'lib ketadi, da, so'z silishim uzun bo'lib ketadi. Okay, mayli, UI bilan UX agar farqini tushgan bo'lsa, shunda produkt razrabotkasida qaysi joy egallaydi, например, UI bilan UX qaysinisi birinchi qilinadi yoki ikkalasi birga qilinadimi? Obshiy produkt razrabotkasida aytadigan bo'lsak, biz misol uchun o'zimiz ka kompaniya ishlaganimizda nima qilganmiz? Biz backend ishi boshlarda frontend kutib turardi, backend anu razrabotka razrabotka bo'lardi-da. Keyin qanaqadir payt kelganda dizayn chizilish boshlardi, dizayn ham anu homepage ga keldi desa homepage chizilardi, keyingi straniyaga keldi desa o'sha straniya anu ketma-ket parallelni ketardi. Odatda shunaqa bo'lardi. Biz oldin shunaqa ishlardik, hozir ham ko'pchilik shunaqa ishlaydi. U eng katta bizada anu
juda katta anu nechidir 10 ming dollarga tushgan xato bo'lgan bizda. Obshiy hisoblaganimizda juda katta tashvishga bo'lgan. Nimaga? Chunki dizayn chizish chem uni razrabotga qilishga qaraganda kam resurslar talab qiladi. Misol uchun men bitta joyi, bitta glavniy Telegram dizaynini chizishim mumkin. U uslubni misol uchun bir haftada chizdim deylik. U narsani qanchada razrabotga qilinadi? Kamida 3 oy, 4 oyda razrabotga qilinadi. Yo'q, u yerda bitta odam razrabotga qilmaydi. Bu yerda bitta dizayner o'tirib chizishi mumkin. U yerda nechtadir komanda ishlash kerak. To'g'ri. Backend, frontend, QA itakdali. Noto'g'ri bo'lib qolsa o'zgartirib chiqishadi u katta rasmiy. Yo'q, eng katta problema nimada? Ayniqsa O'zbekistonda klient bizda nima xohlayotganini o'zi ham bilmaydi. Biz nimadir razrabotga qo'yamiz-da, oxirida klientga ko'rsatamiz, klient ko'radi-da, yo'q deydi bu mashinani. Men bilmayman nima degani. Lekin kallasi bo'l kallasida shu ham misol uchun sayt bo'lish kerak-da, quyosh chiqayotganda, yomg'ir yog'ib turib, daraxtlar gullaganda, qushlar uchib, kelgan pingvinlar yurayotgan bo'lsa kerak. Men realni, men hayotimda shunaqa premyer yetishgan. Takror shu bankda ishlayotganimda bitta odam kelganda kartani dizayn qilish kerak-da. Daraxt bo'ladi-da, 4 ta fasl bo'ladi-da, daraxtni orqada quyoshlar chiqib, kamalak chiqayotganda yomg'ir yog'ib, yerda qorli bo'ladi-da, anu boshi jeli osilib ochilib turgan bo'lsa-da, ikkita bola yugurib kelayotgan bo'lsa-da. Bitta kartochkada. O'sha bitta kartochkani o'zingiz dizayn. Men hammasini eshitganman-da, bitta savol deganman. Men hamma gapingizni tushundim mana. Qaytarib berganman. Mashinaqa bo'lish kerak deganda, o'zi aytgan gap-ku, anu odam o'zi ham uyalishib qolganda. Keyin men hammasini tushundim deganman. Bitta savolim bor, prosta o'zimga qiziq. Nimaga o'zim bunaqa bo'lish kerak desam, ana odam o'ylab turganda, men ham bilmayman, ukam degan. Shunday bo'lsa kerak shunaqa. O'shaning uchun UI UX qatta boshlanadi, loyihani boshda boshlash kerak. Loyihani boshda PM borish kerak, biznes protsess chizish kerak, mind map chizish kerak va o'sha keyingi etapda уже полный iloji borcha loyihani 100% dizaynni chizib chiqish kerak. O't a doya iloji boricha hamma elementni hisobga olib, chunki maket qilib, knopkalarni bosiladigan qilib, prototyping da u dizayndan keyingi etapda prototyping. Dizayn qilish o'zi ham anu ko'zi yasashga o'xshaydi. Masalan, loydan yasaladi-yu, ko'rgan bo'lsangiz, faqat sizlarda anu birinchi nimadir bo'ladi yoki haykal yasaganda ham birinchi anu tosh bo'ladi yoki anu to'nka bo'ladi. Sal ustini olib chiqishadi, sal forma berish boshlaydi, anu qatidir boshi, qo'li taxminan paydo bo'ladi. Kimdir o'xshadi, o'xshamadi deb turadi. Keyin uni anu etap, anu randalab deymizmi, har bitta anu protsessdan o'tkazib, aylanib, oxirida уже haykal ko'rinishiga keladi. Keyin oxirida uni ko'zlari, qoshlari, sochlari, mashina joylari qilinadi. Undan keyingi etap bo'yash ham mumkin. Shuni o'zi anu dizayn qilishga juda ham o'xshab ketadi. Dizaynlar bitta ideal chizilmaydi, misol uchun bitta page chiziladi, duplicate qilinadi, nimadir qo'shiladi, mana shu step hammasi sekin bo'ladi. И boshda обязательно men maslahat beraman, dizaynerlar ko'radigan bo'lsa yoki ya'ni любой bitta produktovi kompaniyalar birinchi o'chirda dizaynni 100% chizish kerak и erinmasdan prototyping qilib, klient qo'liga olib borib, hozir mana Figma bor, hamma narsa yetarli, texnologichni bosib ishlatib ko'radi. Qo'liga berib, bosib ishlatib ko'rish kerak. O'sha paytda o'zida bo'ladi-da, misol uchun qaysidir knopkani bossa nima chiqadigan page chizilmagan bo'ladi, misol uchun promo kod deb yozilgan, promo kod bossa nima bo'lishi yozilmagan bo'ladi. Klient oxirida keladi-da, "A bu mana bitta cashbackdan olib kelardi" desa, backendchi cho'yli zadacha bo'lib qoladi, yoki ani backendda hisobga olmagan bo'ladi. Yoki optimizatsiya kerak, chunki portalda turish kerak. Qancha kod comment qilish kerak? O'tirib urushib boshlanadi. "Mana shuni olib tashlasam bo'lmaydimi? Biz buni hisobga olmagan edik, mana bunaqa bo'lish kerak emas edi." Manda Azbekim shu joyda bitta savol bor edi. Mana misol uchun o'zi hamma produkt ham ideya bilan boshlanadi, to'g'rimi? Kimdir xayoliga keladi, o'ylaydi. Keyin birinchi o'rinda, ya'ni sizga yoki dizaynerga murojaat qilish kerakmi? Yoki ungacha bo'lgan qanaqadir protsess bormi? Misol uchun ideya bor, uni realizatsiyaga amalga oshirish uchun birinchi sizga, ya'ni dizaynerga murojaat qilish kerakmi? O'zi jilatinni har doim anu all inclusive qiladigan odamlarga murojaat qilish kerak. Ani hammasini bittada qilib beradigan odamlarga bilan gaplashish kerak. Ular odam emas, kompaniyalar bo'ladi. Shu bilan gaplashish kerak. Misol uchun, siz aytasiz, "Men uy olmoqchiman" deydiz. Uy olmoqchiman, kvartira olmoqchiman de. Dizaynni men chizgan bo'lsa-da, keyin men bu odamga qurdirsam. Yo, odat shunaqa bo'ladi. Qarasiz. Hayotda mana misol uchun kim uspeshni quradi? Qaysiki, ani hammasini o'zi qilsa. Uspeshni bo'ladi, chunki u iznachalik ham bir-birini tushunadigan odamlar bo'ladi. Misol uchun men har xil komandada ishlaganman-da, bo'ladi, anu freelance chizib beradigan bo'lsangiz, mening ishim nima? Men chizaman,
beraman ketaman bo'ldi. Tushunasizmi? Men men uchun chizish ham 4 ta 5 ta page qo'shib chizish men uchun nijalkada. Lekin aytganim shu promokod cashback degan page chizib qo'ysam, anula misol uchun dogor qilib qo'ygan bo'lishi mungkin yoki nimagadir kelishib bo'lgan bo'lishi mungkin. Tushunasizmi? To'g'ri. И постоянно дизайнер degani bu IT dagi bitta odam u bitta stolda ya'ni o'tirish kerak developerlar bilan bu обязательно men ayniqsa men shu may taksida ishlaganimda bilganman shu xonamiz bitta bo'lardi men yonma-yon o'tirardim developing thinking degan narsa bor-da UI UX dizaynda developing developer thinking degan narsa bor bu degani misol uchun men chizishga chizaveraman u nima chizaman lekin u narsa rostdan ishlaydimi o'zi qanaqa ishlaydi anu logikasi bormi yo'qmi logikasidan tashqari kimdir backend qilib bo'ladimi o'zi buni yo'q backend qilib bo'lishi mumkin lekin frontendda qiyin bo'lishi mumkin misol uchun bitta proyekt bilardim главный страницасini mana bunaqa animatsiya qilamiz deb o'ylashganda ikki oy animatsiyani yozishganda keyin otkaz qilib yuborishgan просто chiqib ketsa bo'ldi ekan deyishganda man o'ylayman просто ham nativniy narsalar bor bir xilda anu aytadiyu anu shu kartani istoriyalari bo'lib qoladi ya'ni navigation bar bo'lsin-da lekin sakrab mana bunisi sakrab ketsa mana bunisi cho'kib ketsin-da keyin suv chiqib ketsin mana bu iloji boricha bo'lish standartli narsalarni ishlatish kerak и обязательно разработчик bilan yonma-yon o'tirish kerak ayniqsa frontendchi mobile developerlar bilan nimaga chunki dizayner uchun bitta elementni sal boshqacharoq o'zgartirib qo'yishdi bechara odam uchun целый bibliotekani boshidan yozib chiqish kerak Да, bir xillar bo'ladi. Shu nimadir o'zgartirasiz. Общий историямиз ham bo'lgan, shu ani scroll bo'ladigan joyda bunaqasiga mana горизонтальный scrollam deganda biz o'zimiz 2 oy o'tirganmiz scroll qilamiz. Esimda. Ito ani idealni chiqmaganda fikr. Shunaqa. Demak, dizayner ham o'sha razrabotka bilan birga 0 dan oxirigacha produktni olib borish kerak, qilib qaysidir momentga ketib olish. Birinchi ishchi product manager boshlaydi. Общий klientdan nima xohlayotganini so'rab olib keladi. Dizayner olgandan keyin bizda misol uchun o'zimizda men o'zim shogirdlarimga matritsa yozib berganman. Qanaqa dizayner bo'lsam, nima ishni ketma-ket qilish. Har doim o'rgatib turgan, oxir charchaganman, keyin yozib berib qo'yganman etaplarni. Birinchi oson anu hamma narsa anu osmondan bo'lmaydi. Sizning ideyangiz anu siz birinchi odam emasiz-da o'zbek anu dunyoda o'sha narsa xayoliga kelgan. To'g'ri. Misol uchun men bilaman, любой odam ideyasini aytib bersa, shunaqa produkt bor. Ano yo bo'lsa ham sizlar siz uni topolmagan bo'lasiz. Yaxshi Google'dan foydalanmagan bo'lasiz. Hozirgi kunda to'g'ri. Da, o'shaning uchun analoglardan ko'rish kerak, real bor narsani research qilish kerak, chunki ular sizlarning o'rningizga qanchadir ish qilib bo'lganda, o'sha nima to'g'ri, nima ano misol uchun menga kimdir kelib, video ano ko'radigan ano Netflix ga o'xshagan narsa zaps qilib bergan desa, men olishim kerak, Netflix research qilishim kerak yoki o'shani EV shularni ko'rishim kerak, chunki nimaga? Shunda savol bor. Unda mana hozir ko'rish kerak unaqa deysiz-ku, lekin ko'plar realni bir-biridan ko'chiradi. Например, Express Yandex IDdan ko'chiradi, Yandex IDdan Uber Foodsdan, Uber Eatsdan ko'chirish mumkin yoki Uber Eats Yandex IDdan ko'chirish mumkin. Shunda вообще to'g'ri narsami yoki to'g'ri narsami nima deb o'ylaysiz shuni? Bir-biridan ko'chirish yoki vdokhnoveniye olish. Bir-biridan ko'chirish deb aytadigan bo'lsak, misol uchun hamma programmistlar mana bir-biridan ko'chiradigan bo'lib qoladi, unaqa deydigan. Unaqa narsani o'zi yo'q, men o'ylayman, anu bir-biridan ko'chirish deganda, misol uchun interfeyslar hammasi juda ko'p interfeyslar bir xil o'zi. Tegin oladi. O'xshash bir xil. Uni rangini, tekstini, ikonkasini o'zgartirsangiz bo'ldi. Kosmetik farq qiladi bir-biridan. Chestni iloji bo'lsa, anu o'zingiz qarab ko'rishingiz mumkin. Mana Uber ham kimdandir ko'chirgan. Yandex ham Uberdan ko'chirgan, MyTaxi ham qanaqadir joylarni o'sha yerdan olgan, i bu yerda boshqa yo'l qilish noto'g'ri ham bo'lardi. Misol uchun, kimdir o'shani ko'chirmasdan turib, o'zim nimadir qilaman desa, однозначный провал bo'ladi. Chunki Yandex'da уже million ta pользователи bor, уже ishlatib ko'rishgan, jalovatsa qilishgan. Bekorga shunaqa chizilmaganda. Misol uchun, mana uy anu to'r burchak quriladi, anu tomi tepada bo'ladi, fundamenti yeri tagida bo'ladi, anu shunchalik. Kimdir kelyapti. Solishtirish to'g'rimi-ku? To'g'ri, sen o'zing qilib ko'rmoqchi bo'lsang, agar to'g'ri misol uchun men sizga aytaman, hamma to'r burchak uy quryapti, sen davay dumaloq urib qo'yib bergin domasiga. Yo'q, tom tepasida bo'lishi. Yo'q. To'g'ri. Yo'q, mana hozir premyer, mana ayting, mana hozir mana Toshkentga shaharga chiqing-da, hamma uy bir xil. Hammasining oynasi bormi? Hammasi eshigi ichkari, podyezdda bo'ladi. To'g'ri. Terrasasi bor, nimadir bor. Qaysi turda lekin hammasi bir xil. Nestandartlilari juda ham kam. Sizning ko'zingizga har xil bo'lib ko'rinadi, просто chunki fasadi boshqacha. Fasadi deganda, anu eshigini anu rangi, romini rangi, anu ustiga qanday rangi boshqacha.
Sağ ol hocam. Sağ olun. Yani kadar numara tam etmesene. Ha hazır tıkl bir öttü. Prelajın yani abi şey New Dub numaram tepeste menüsü var. Kur gelmesen tepeste menüsünü koyalım. Kim o tepesi ki hazır? Mam ne kadar telefonla ki tepesi ki menüsü. Kala kalıp sen çıkasın tepesi ki. O düşün ne kadar? Adi premier alayım ben. Telegram mı dizayn yok adamım siz gibi? Yok adam. Udobne. Udobne mi? Siz Udobne mi? Udobne. WeChat kiçe yok yani WhatsApp yok ki şunun için yani kanalda Messenger ki yok adam. Ha WhatsApp. Unçalı yok mu? WhatsApp. Telegram iOS işlete diyorum bu sefer Telegram alinde yani profile page'ler ki settings'ler ikilinde ki iOS uzun settings ki kırsız acın kadar mı bırakıl? Prem bırakıl. Yani Messenger yazdı diyorum joy ya yani iMessage bilen cüdü ko okşaş joy var. Kontaktlari ham ko'p elementlari o'zi bir xilligi ham bekor ekan, prosto nativniy bibliotekadan olingan, ishlatilgan. Именно shunaqa qilish sizga juda ko'p narsani beradi. Misol uchun men как tasavvur qiling, yangi yuzerman, qaysidir joyga kelyapman, yangi produktga kelyapman. Eng tez, eng oson o'rganadigan produktlaringiz, misol uchun Google produkti bo'lsa, сразу o'rganib ketasiz, sezganmisiz o'zingizni? Chunki nima? Chunki bitta narsa, bitta stil ushalgan o'sha yerda. Bir xil ketadi. Bilasiz, ana chap taraf tepada menyusi bor. Bossiz menyu chiqadi, ana animatsiyalari, material dizaynniki bir xil ketasiz. iOS da ham yangi qanaqadir ana o'zini prilojeniyasi chiqsa yoki ana App Store yoki nimadirlar bo'lsa bir xil ketasiz. Ana stabilni bitta tempda ketasiz-da. Keyin bitta kitaysiki prilojeniyaga kirasiz, bu ana hayotingiz barbod bo'ladi. O'zi Android Android Telegramda anaqa iOS Telegramga o'tganimcha ancha qiynalganman. To'g'risi chunki ko'p butun hayot Android bilan anaqa foydalanganman. Yaqin mana shu podkastni iPhone'dan oldik. Telegramga kirsam tushunmayman. Qanaqasiga settings qatti buni deb. Chunki Androidda hammasi ham anaqa shtorka-yu. Hozir qaytishchi. Qaytishchi. Qaytishyapti. Bo'ladi. Androiddan iOSga o'tsa bo'ladi, lekin orqaga yo'layapti. To'g'ri, lekin iOS zo'r. Reyna zo'r qilsa anaqasi. Lekin mana siz aytasiz, Androiddan iOSga Telegramga o'tishga qiynalganman deysiz, lekin Telegram o'zi Androidda qiynalmagansiz-ku, chunki. Ha. Bu ano Telegramni developerlarning eng katta uspexi, chunki ular ano Telegramni ano Androidda nativniy elementlarda yasashgan, o'sha menyu yon tarafdan chiqadi. O'sha Androidda o'zini stilistikasi bor, materializam o'sha bo'yicha qilishgan. A iOSda xuddi iOS o'zi bo'yicha qilishgan, o'shaning uchun ano bitta ritmda yuradi. Da, endi iOS nimadir prilojeniya ishlatib yurgan bo'lsang, tushunish oson, to'g'ri. iOS user uchun uni o'rganish oson. Misol uchun hozir yangi qanaqadir produkt kiradigan bo'lsa-da, sizga Android dizaynni qilib qo'ygan bo'lsa, oldin Gmail dizayni shunaqa edi iOSda. Birta Android stilida qilingan edi. Hamma so'kib yurardi. Oxiri o'zgartirishdi keyin uni. Tushunasizmi? Bu o'zi ani yaxshi qilish degani, ani yaxshi dizayn ko'rinmaydigan dizaynni. Hammamiz ko'rgan bilgan dizayn nima? Misol uchun qo'lingiz borligini sezganmisiz? Sezmagansiz, men to'shni bilan bugun ani qo'lingiz bo'yicha nimadir qilmagansiz, telefonni qidirib qolgan bo'lishingiz mumkin, qo'lingizni qidirib qolmagansiz. Chunki ani demak, dizayn chotka. Chunki Xudo shunaqa yaratganki, ani idealni bundan zo'r bo'la olmaydi. Misol uchun ikkita burningiz, ani ko'zingiz o'rtasida katta burningiz bor-da, lekin hech qachon borligini ham bilmaysiz, qarayotgan chog'ingiz. Nasam jeli ani qarab ko'rsangiz bo'ladi-da o'zi. Chunki ani shunaqa ani idealni qilinganki, pultni ham zo'r qilgan ekan. Televizorni pultini dizayni zo'r qilishar ekan bunda. Men pultni rosa qidirib yuraman-da, kimdoq qarasam qo'limni turgan bo'lar ekan. Pultni ham sezmayman-da. Telefonda ham shunaqa bo'ladi. Pultda har xil pultlar bor, uni ham ko'rsangiz bo'ladi. To'g'ri lekin, har tilli pultni sarasi topaman. Misol uchun mana ani Dell dizayni bilan Mac dizayni ani katta farq bor-da, misol uchun. To'g'ri. Anaqadagi savol bermoqchi edim. Hozir bizani ko'rayotgan, может UX o'rganmoqchi bo'lgan kursi nima? Tomoshabinlarimiz ham bo'lishi mumkin. O'zbekchada sal qiynalaman. Shularga nima maqsad bergan bo'laringiz? Nimadan boshlaysiz? Именно UI UX bo'yicha ketishmoqchi. Farqi bormi o'zi veb dizayn yoki mobilega o'rganganda? Hozirgi kunda men o'ylayman, farqi bor. Farqi bo'lgani yaxshi. Misol uchun men o'zim hayotda ko'proq mobil dizayn ko'proq qilganman, chem webdan ko'ra. Menga mobil o'zi yoqqan ham, mobil bo'yicha bilmadim, shunaqa bo'lib qolganki, ani zakazlar ko'proq bo'lgan. Mening ishlagan proyektlarim ko'proq mobil bo'yicha bo'lgan. Men o'zimga mobil yoqadi. Nu kelasini ham ani kakani yaxshi dizayner sifatida men o'ylayman, uni ham buni ham bilish kerak. Masalan, men o'zim o'pitimdan ani kiosklarga ham dizayn qilganman, deb misol uchun. Shu nimani o'rganish kerak? Nimadan boshlash kerak? Nimadan boshlash kerak?
2022 yılda. 2022 yılda kampanya var. Bizga kelsa, men misol uchun tayyorman, o'zimni anu yozib qo'ygan anaqam bor, roadmapim bor, o'shani berishga, anu u hech qanaqa anu pul yoki nimadir emas, prosta o'sha roadmap bo'yicha, o'sha ichida har xil joylarga linklar bor, o'shalardan ko'rib o'rgansa bo'ladi. I muhimi yaxshi kompaniyaga tekinga bo'lsa ham, pul berib bo'lsa ham ishga kirib olish kerak. Stajirovka. Misol uchun hozir kunda Figma bor, Figmada tayyor anu o'zini har xil chizilgan bibliotekalar nimadirlar bor, o'shalarni chizib o'rgansa bo'ladi. O'shalarni prosta eng osoni misol uchun siz dizayner bo'lmoqchimisiz? O'zingizga yoqqan saytni olasiz, yani saytni dizayn qilmoqchimisiz? O'zingizga yoqqan saytni olasiz, o'shani Adinkadan kopiya qilasiz. Yo'q, chunki prosta nimadan boshlash kerak ekan hozir? Nimadan boshlash kerak? Veb-sayt o'ziga qaraydi, o'zida o'shanga. Yo'q, sen tushunmadingiz shekilli, savol. Veb-sayt oldim men, kopiya qilmoqchiman. Men bu veb-saytni Paint'da og'ochib olib, kopiya qilishim mumkinmi? Figma'da. Ha, Figma'da bor, Figma tekin. Ano, imminda faqat o'zi uchun ishlatadigan bo'lsa Figma tekin. Shu Figma'ni olish kerak. Figma'da chizishni boshlash kerak. Birinchi hozir kunda eng udobniy, ano, popularniy instrument. I anaqasi ham, kontenti ham ko'p ichida. Qanaqa qilib ishlatish kerak bo'lsa ham birinchi YouTube videorolikni ko'rib. Hozir kunda o'zi qiyin, ano, slojiy narsa emas. U maksimum bir haftalik narsa YouTube bo'ldi yoki Figma'ni o'zini ham saytiga kirsangiz, o'sha yerda yozilgan. O'ta qiyin narsa yo'q. Xuddi xuddi hozir kimgadir ana Word qanaqa ishlatish bo'yicha anaqa kerakmi? Menimcha kerak emas. Yo'q, lekin Figma Worddan qiyinroq. Men ishlatib ko'rganman. Boshida unchalik tushunmaganman-da. Photoshop o'rganganda Figma ham o'rganish. Wordni ham birinchi ishlatganingizda tushunmagansiz. To'g'ri, to'g'ri. Xuddi shunaqa narsa-da. Prosta ana YouTubega kirasiz, eng osoni shu. Men o'ylayman, hech qanaqa ana etpetga borib nimadir qilish. Figma chaynikov deb yozib, kim qanaqa qabul qilishiga bog'liq-da. Misol uchun, kimdirlar bor, ana dokumentatsiya o'qib tushunadi. Figma'ni o'zida bor. Kimdirlar bor, endi ko'rib tushunadi. Unaqalarga shu Figma'ning o'zining anaqasi bor, YouTube'da kanal bor, o'shadan o'rgansa bo'ladi yoki har xil anu blogerlar chiqib ketgan, endi dizayn qilish o'rgatadigan o'shalardan. Qak instrumentni ishlatishni bilish bu anu yaxshi dizayner degani emas-da. Bu prosta instrument ishlatishni biladi. U qanaqadir anu katta rezultat bermaydi. Hammamiz oramizda anu CapCut o'sha ishni bilamiz-da, grubiga beradi. Ovqat qilsak, kimdir vashcha qila olmaydi, kimdir vashcha zo'r ko'radi. To'g'ri. Shunaqa narsa. Hozir oldin esimda iOS'ga, Android'ga alohida dizayn chizilardi. Hozir ikkala cross platforma qilib chiziladim. Jilatinning ikkalasi ham ajralib chizgan yaxshi. Cross platforma? Dizayn cross platforma endimi? Bormi kendim? Shunaqa, misol uchun biz menimcha bor. iOS'ga, Android'ga alohida chizib o'tirmaymiz, ikkalasini ham bir xil chizib ketamiz. Qanaqadir momentlarni urushni korrektura qilib boramiz, atak bitta nima farq qiladi? Hozir gaplashdik-ku, Telegram Androiddan iOS'ga o'tgunimcha qiynalib ketdim deb. Вообще наоборот, har xil qilish kerak deb o'ylayman. Shunaqa, misol uchun Instagram kirsangiz bir xil uchun. Instagram nima? iOS, Android bir xil. Bilasanmi, Instagram. Siz ishlatgan bo'lsangiz kerak. Bir xil. O'shaning uchun o'tdingiz iOS'ga. Pachti bir xil, ko'p joyi o'xshash bo'ladi. Ну, nima chizgan yaxshi? Конечно, agar resurs bo'lsa, ana shunga, ana sharoit pozvolat qilsa, ikkalasiga ham ajralib chizgan yaxshi. Да, конечно. Ну да, bilmadim men. Точно ikkalasiga har xil chizgan bo'laman, chunki Android yuzlari boshqa, iPhone yuzlari boshqada, ya'ni iOS yuzlari. Yo'q, balki men shunaqa nima toollar bor deb o'yladim, shu. Bilmaganman, ha. Izlanib beradi ikkalasiga ham bitta chizganda. Men hozir o'rganayotganligiga qaytsak, hozir temasiga, например, nimani важный bo'lish kerakligini, например, dasturlash yoki dasturlash protsesslarini tushunish kerakmi dizayner? Qanaqadir mana shu mobilni prilojeniya ustida yoki veb dizayn bilan shug'lanadigan ozgina bo'lsa ham shularni tushunish kerakmi yoki shart emasmi vobshe? Boshlanishda o'ylab ham o'tirish kerak emas, chiroyli chizib berish kerak bo'ldi. Boshlanishda prosta anu birinchi zadacha nima? Mana senga anu Facebookga yoki VKontakteni sayti shuni Adinkadan o'qib kopiya qilib ber. Bir xil, ha, shu zadacha. Prototyping bilan qilsa vobshe. Ha, o'sha prototyping bilan qanday bo'lsa o'shani ishlatib ber Figma'da. O'shani chizish kerak. Qiziq yo'q, u ani boshqa narsani to'g'ri qilyaptimi, noto'g'ri qilyaptimi, qiziq yo'q. Birinchi ani nimadir qilishni bila olish kerak. Konechno noto'g'ri qiladi, lekin qilishni biladi ani. Suzishga borgan odamni birinchi zadachasi suzani cho'kib ketmasligini o'rganishdi. Okay, mana suzishni o'rganib oldi deylik. Endicha o'rgangandan keyingi etapda uje o'zi dizayn o'zi ikkita narsani ustiga quriladi. Dizaynni ikkita narsa ko'tarib turadi. Bu miloddan avvalgi nechinchi dur asrda bo'lgan. Bitta tosh topilgan, ana Behistun bitta degan shunaqa degan anaqa bor. Toshni oti bor, tarix kitobida bor edi.
o'shatda dizayn boshlangan deb aytishadi, shu o'tda nima bo'lgan? Katta tosh bo'lgan. Katta toshga yozuvlar yozilgan. Ikkita tilda yozuv yozilgan deb aytasizmi? Ha, de. O'sha eng qadimgi yozuvlar bo'lgan. Rashidov qilishgan ekan o'shanda. Ana o'sha narsada ikkita narsa bo'lgan, dizayn uchun eng muhim tipografika bilan verska bo'lgan. Ya'ni anu shriftlarni to'g'ri tanlash va ularni to'g'ri yozish, to'g'ri verska qilish. Ana o'shandan dizayn paydo bo'lgan deb hisoblashadi. Qaysi tur anaqada? O'shandan boshlab UI UX ana o'sha toshda boshlangan. O'sha web dizaynidan ham oldin nimadir bo'lgandir, uni asosiysi ana o'sha yerda boshlangan. Web dizayn ham ana jurnallardan chiqib kelgan deyshadi-yu. Ana anaqa verska. Verska degan narsa o'zi jurnallarda chiqqan, to'g'rimi? Boshida. Verska bu jurnalga to'g'ri tekst va kartinkalarni qo'yish. O'tkizlar. Boshda o'sha toshda bo'lgan, keyin toshchani terib yozish boshlashgan, bambuk yozishgan, nima bo'lsa ham ana kitob qanaqadir kitoblar bo'lgan, ana o'sha yerda ham tipografika verska bo'lgan. Keyin u sal zamon o'zgarib, savremenniyroq bo'lib jurnallarga o'zgargan. Keyin jurnallar o'zi sayt degani o'zi boshlanishda ideyasi shu bo'lganda, jurnallar biz qog'ozda ko'tarib yursak, jurnallar shunda copy paste qilib qo'ysak, ana internetni ko'ramiz, o'qiymiz degan ideya bo'lganda. Unda boshida internet boshidan ana qila hamma naushnik danelarni kiritamiz deyishgan. Onlayn qilib naushnik danelarni HTTP-ni ham shunda anaqa yaratishganda o'zi. To'g'ri, to'g'ri. Hozir yana o'tib ketamiz boshlaymizlarga. Shu ana birinchi kopiya один к одному kopiya qilish kerak. Birinchi etap, ikkinchi etap уже более детально o'qish kerak. Tipografika nima, verska nima. Men kitob maslahat berardim. Garbunov, Artyom Garbunov degan dizayner bor Rossiyada. O'shani tipografika va verska degan kitobi bor, pulli. O'shani olib o'qishdi. Juda ko'p narsa o'sha yerda yozib berilgan. Fundamentalizdan edi. O'shani o'zini to'g'ri qilsangiz, ana chiroyli bo'lib ketaveradi. Ssilka qoldiramiz. Mana bu razrabotka skilli qachon kerak bo'lishi mumkin? Mana razrabotka skilli mana уже uni o'rganganingizdan keyin уже ikonka qanaqa tanlash, ana ularni o'rganasiz, уже kim nima zakaz bersa, o'shani chizib beradigan levelga chiqasiz-ku. Уже undan keyin siz o'qishingiz kerak, Androidda o'zini Material Design UI Kit degan sayti bor, o'shani o'qishingiz kerak, o'rganib chiqish kerak. U razrabotchiga ham kerak, anaqaga ham kerak, dizaynerga ham kerak. iOS developing uchun Human Interface Guidelines degan iOS o'zini tayyor yozib qo'ygan anaqasi bor, open source. O'shani o'qib o'rganib chiqish kerak. U ham sotakami. iOS razrabotchiga ham kerak, dizaynerga ham kerak. Veb-sayt uchun shu Bootstrap rules bor, o'shani o'rganib chiqsa yetadi. Nima inobatga olinadi? Shunda mana как dizayner sifatida razrabotchiga nimalarini tushunishingiz kerak? Nimalarni tushunishingiz kerak? Misol uchun, birinchi o'chiritda bitta tilda gaplashishingiz kerak. Misol uchun, u yerda communication skills. API deydi, navigation bar deydi, tool bar deydi. Siz anu uni siz aytasiz. Qachon o'zbekcha gaplashish boshlasam, uni biza tushunib siz aytasiz. Yo'q, misol uchun, imini siz tushunmaysizmi? Backend bo'lganingiz uchun uncha tushunmaysiz-da. Frontendchiga tushunasiz. Frontendchi yoki anu iOS developerlar bo'lsa, Android developerlar ular prekrasno tushunadi. Çünkü ularni tilida anu asosan frontend bilan ko'p ishlash kerak, o'sha bilan bitta tilda gaplashish kerak. Da, to'g'ri. Agar uni bilmasa, o'sha anu xitoylik bilan o'ris odam o'tirib qanaqa kelishib olsa bo'ladi, bir-birini tilini bilmasan deysiz. Bo'lmaydi. Mana qachi foydalanuvchi ko'zi bilan dasturni ko'rish. Например, mana foydalanuvchim kim qanaqa ishlatadi? Уже ancha keyingi etap. Уже сал развиваться қолдан кейін уни көз билан кўришиши ўзи, мисол учун, қийин. Қийин деганда, мисол учун, сиз нимадир қиласиз, лекин ҳаммани анализ, ану реально уни көз билан кўриш учун катта анализ қилиб чиқишингиз керак-да? Йўқ, просто ўзингизни фойдалануч ўз ўрнига қўйсангиз-чи? Шуна қилсангиз ҳам бўлади, энг яхшиси просто тайёр анализ оласиз, ўшани копи-пейст қиласиз бўлади. Копи-пейст деганда один к одному ўқимайсиз, мисол учун, видео плеерда, мисол учун, энг зўр плеер қайси? YouTube player, misol uchun men uchun YouTube player. Men aytaman, video player qolsa, men YouTube'da qilib bering, menga bo'ldi deyman. Ha, o'zicha o'ylab topishdi. To'g'ri. Misol uchun, o'zingiz nimadir, men o'ylardim, mana qilsa YouTube, mana qilsa YouTube noto'g'ri qiladi, nimadir o'ylaganman deb boshladim. Даже YouTube ham men noto'g'ri deb o'ylaganman. Velosiped izobretatsiya qilmoqchi bo'lgan. Ha, hozir YouTube ham noto'g'ri joy bor, ana kachisini to'g'irlash, silishni qiyin qilib qo'yishgan. Qolgan hamma narsa. Ana boshdami? Maydami? Kichkinada, to'g'rimi? Yo'q, mayda emas, kachisini 4 ta 5 ta shakga o'tkazib yuborishdi-da. Oldin o'ris razrabochik bo'lardi, YouTube'da ishlaydigan, anu Yuriy Dudyda intervyusida chiqqan odam. Ko'rganman. Imini o'sha yengilini chiqarishgandan keyin ishdan bo'shab ketdi-da.
Yo'q. YouTube boshidan boshlagan. Esimda yo'qmi, anaqa yuridik intervyu ko'rish kerak. Ana Silikon vodolini 3 soatlik intervyu. Вообще ko'p motivatsiya berganman. Silikon ko'rganman, lekin bo'ldi. O'sha yerda YouTube razrabochki bo'lgan, anu YouTube product owner-ni gapirgan. И o'sha anu novosti chiqqandan keyin yangilik qilib chiqishdi, men bilan случайнами yo специально bo'shab ketdi shundan keyin. Oldin nima edi? Oldin anu качествоны bosardingiz. Tayyor kachisvada turibdi, xohlaganingiz tanlab olasiz. Hozir kachisvani bosasizda, ya'ni visokiy kachisva, niskiy kachisva bo'ladi. Visokiy kachisvani bossangiz ham internetingiz skorosiga qarab ishlaydi, mana shunaqa anu. Noto'g'ri anu. Agar именно 1080p tam 2.4k tanlab olsangiz, drugoyni bossangiz, keyin drugoyni bosib, scroll qilib, topib, enter bosasiz, короче, qiyinda anu. Ungacha ekranni bosib olasiz, yopilib ketadi. Ha, anu. Oldin o'shani bitta shak bilan qilardi, hozir 3 ta shak bilan qilib qo'yishdi. Endi bilmadim, balki uni ham qanaqadir sabab bordi, katoriy anu bizani rinikda endi internet bo'lgan problema bo'lgan joyda anaqaroq. Bizaga shunaqa tuyulayotgandir, balki. No, men internetdan o'qiyman, shu ko'pchiligiga yoqmaydi shu narsa. No, overall anu foydalanuvchi ko'z bilan qarashga harakat ham qilish kerak emas-da. Aql bilan qarash kerak-da, bor analog bilan research qilish kerak. Chunki ular hech kim anu bekorga qilmagan-da. Misol uchun Netflix yiliga nechidir yani million dollar yoki nechidir milliard UX audit ajratadi. UI UX audit ajratadi. Prosta tekshirib berish. Siz anu unaqa undan oshib ketolmaysiz. O'tta целый команда ishlaydi, o'tta полный anu. Prosta anu menga udobniki, menga chiroyli ekan deymaydi. O'tta real research qilinadi. Har xil auditoriyaga, har xil produkt yoki har xil joylarda berib ko'riladi. Anu eksperiment qilinadi. Facebook ham Zuckerberg aytgan, kuniga 200 ta eksperiment o'tkazishadi Facebookda. Общий kuniga 200 ta yangi nimadir try qilib ko'rishadi. AB testingga o'xshaganmi? AB testingga o'xshagan, har xil rinklarda, har xil regionlarda, har xil tipdagi odamlarga nimadir boshqacha qilib berib ko'rishadi. Masalan, saytini o'ziga ham yangi saytga bitta o'tib ketgani yo'q-ku, sekin o'tdi. U bekorga bo'lmaydi. E, siz hech qachon umr bo'yi harakat qilsangiz ham unaqa idealni o'rgana olmaysiz ulardagi, chunki prosta o'tdi, katta resurs, katta komanda ishlaydi. Katta pullar. Bitta o'zingiz nima qilsangiz ham ularga yetadi. Menga lekin umr bo'yi Facebook yoqmagan. Вообще бору. Вообще чим ошмады? Қанақа қыса болады, білмадым. Е, тома, бу сіз анықыңызда шунақа. Мош американсілігі вообще зорды растына ма? Да. Мысалы үшін бізге WhatsApp-ны жоқмайды, Telegram-ды қадай үшін шунақа. Жоқ, мож бы просто маркетинг нәрсе дейрам. Бұты да, шуны ham қосып кетиш керек. Сілі қазіргі күнде бізге көріп отқан продуктлар, ол фақат ана UI UX дизайнері решениясы емес. Отты marketing bor, o'ta juda anu katta kompaniyalarda. Misol uchun spetsial shunaqa narsalar qilinadi. Hozirgi kunda mana shunaqa yaqinda bir aniq artikl o'qidim mana shu temada. Iloj hozirgi kunda UX уже userga teskari qarab ketyapti. Ya'ni biznes uchun UX. Qanaqa qilib kartani shunaqa qiyin qilish mumkin, chunki user anu kartani udalik qilib tashlash uchun. Shunaqa bor-ku, shunaqa prilojeniyalar bor anu. Qattan udalik qilish bilmaysiz. Misol uchun qaysidir sotsialniy setda akkauntni udalik qilish uchun obязательно Google'dan so'raysiz, qanaqa udalik qilish desangiz, hamma sizga o'xshab qidirgan. Facebook'dan so'raganman, Google'dan qidirib, Facebook ana klassiki nimadir o'ylamagan joyingizga tiqib tashlagan bo'ladi. Уже hozirgi kunda UX shu darajaga kelgan. Ujani yuzini o'ylashmaydi-da, qanchadir o'ylashadi, qolganiga ujani udobni qilsa bo'ladi. Kartani shunda kirsa, shunda bosib udalik qilib ketadi. Nima unaqa qilishmaydi, spetsial bu hammasi. Auditoriya yo'qotmaslik uchun. Auditoriya pul shunaqa ham. Qanaqadir finansiy pokazatellar, anu IPO'ga chiqadigan narsalar chiqish uchun qilinadigan narsa. UI UX dan savollaring bormi yana? Bu yana bormi? Yo, bo'ldi. Unda qancha so'rab kelgansiz? Bo'lendi, endi saqdan gaplashinglar. Yo'q, men bu razrabotka protseslar bor. Ha, uni gaplashdik-ku. Da, gap. Razrabotka protsesda shu, glavnisi anu bitta xonaga kirib olib o'tirmasiz bo'ldi-mi? Misol uchun siz dizayner bo'lsangiz, o'zi libo sohada ham hech qachon odam anu hammadan ajralib ajralib nimadir ko'proq o'rganmagan-da. Misol uchun o'zingizlar ham anu bitta xonaga kirib o'tirsangiz, ko'p narsa o'rganmaysiz. Undan ko'ra odamlar bilan o'tirib gaplashish kerak, birga ishlash kerak. Shuning uchun mana bu pandemiya boshlanganda hamma to'piy kompaniyalar bo'ldi, hech bola o'zgarmaydi. Biz remote ishlaymiz deyishdi-da. Keyin hozir уже kompensatsiya to'lashyapti. Iltimos, ofisga kelib o'tiringlar, muhim ekan, biz endi uchun deydi. Chunki juda ham tushib ketgan. Именно онлайн education bo'ldi уже доказать qilishda shu yurmaydi bu.
Provol onlayn dokazat qildi. Men da butun dunyoda shunaqa anaqalar bor, atchotlar bor, ko'rsanglar bo'ladi. Online education уже maktabda beriladigan, offline education bergan narsani bera olmaydi. Однозначно bo'ldi уже. Ano qanaqadir joylarda. Men eshitmadim to'g'risiga shu narsani. Misol uchun siz mana o'qib ko'r. O'qib ko'rsangiz bo'ladi, ya'ni dokazat qilingan joylar bor. Misol uchun siz hamma narsani bilsangiz, lekin iminni nimadir o'rganaman desangiz, sizga o'keydi YouTube'dan yoki qaysi turdan nimadir sotib. U online education-da misol uchun bola anu maktabga chiqmasdan turib uyda o'tirib o'rgansa, deganida u nima u kichik bola o'rgana. Fundamental znaniyalar qiyin bo'ladi. Da, da, da. Odamlar bir-biri bilan kommunikatsiya qilinmasdan turib nimadir ko'p o'rgana olmaydi. O'zini nima qattan bu mavzuga kelib qoldi? O'zi o'shani prosesdan kelib chiqdi. Yo, menda yana bitta savol bor edi, mana shu proseslarga. Mana dizayner boshida ko'p ishi bo'ladi-da. Ya'ni o'sha razrabotkani boshida. Keyin o'rtasiga kelganda yoki qanaqadir buglar kamchiliklar chiqqanda pachti ishi bo'lmaydi-da. Nimandir olib qo'yish mumkin. U oxirgacha ishlash shartmi? Voy dizayner pastdan ishi bo'ladi. Dizaynerlar ko'p bo'lmaydi, unaqa bilamiz-ku. Qarang mana, kim qachon boshlaydi? Misol uchun mana dizayner ishi boshlaydi. Taxminan 1 oy ishlaydi. Keyin boshqa ish boshlaydi. Chozmi? Znaysh tu boshqalardan bilan anu uje 1 oy oldinda ketyapti. Borgan sarida uni ish kamayishi boshlaydi, boshida kamayadi. Chunki beradi-da uje pastdagi hamma page bo'lgandan keyin, hamma anu strancha bo'lgandan keyin sal obyom kamayadi-da. Turadi. Qachonki kutadi, qachonki ma'lumot 1 oy ichida release bergunigacha. Keyin anular razrabotkaga qilib release beradi, bo'ldi uje ishi yana ko'payish boshlaydi. Misol uchun biz UDF'da anu UI UX test deb aytamiz. Bor anu oddiy anu funksionalni anu QA qiladigan testi bor. Undan tashqari bizda har bitta dizaynerga shunaqa zadacha berilgan hozirgi kunda u UI UX test qiladi. Misol uchun qaysi produktni chizgan bo'lsangiz, o'sha produkt releasega chiqishi boshlaydi, ya'ni anu test flightda yoki bo'lmasa APK tashlanadi yoki anu test versiyasi chiqadi-yu, obligatoriy dizayner test qilish kerak, obligatoriy dizayner ko'rib berish kerak, bo'lmasa keyingi etapga o'tmaydi. Men lichni o'zim mana shu narsani kontrol qilaman, chunki bu juda muhim narsa-da. Dizayner bu nimandir o'ylab chizganda, tushunasizmi? Ha, tushunarli. Razrabotchi boshqa narsani chizib qo'yish beryapmiz deb bor. Umuman o'zgarib ketadi logika. Funksiya. Ну, желательно, misol uchun, agar produktoviy komanda bo'lsa, однозначно yonma-yon bitta joyda o'tirish kerak. Xullas, har kuni gaplashib turish kerak bir-biri bilan. Mani o'qitim bo'yicha to'g'risi, dizaynerlar вообще ish tugamaydi. Har doim nimadir featurelar o'ylab topiladi yoki mana buni boshqaroq qilish kerak deyishadi. Bizadagi, men bizadagi dizaynerlar aytamanda, kompaniyada вообще tinmaydi rostdan. Sizda misol uchun produktoviy razrabotka, to'g'rimi? Produktoviyda dizayner ishi hech qachon kamaymaydi. Tinmaydi. Hech qachon. Postoyanno, chunki siz nimadir releasega yaqinlashtirayotgan bo'lsangiz, MVP'ni tugatayotgan bo'lsangiz, u uje keyingi etap chizayotgan bo'lish kerak-da. Siz tugatdingizda biroq kutib turmaysiz-ku, anu qachon chizib bo'lishini. Yo'q, hech qachon to'xtamaydi. Har 2 yilda o'zgartirish kerak bo'lsa, uni 2 yil qilib, уже keyingisiga сразу o'tib ketishi. Даже misol uchun backendda ham Rustam aytgandek, anu qanaqadir joyga yetib kelasiz-da, bo'ldi uje anu backendda o'sha funksiya, logika qolishi mumkin-da, lekin dizayni o'zgaradi. Misol uchun Telegram bo'lsa ham chiqqandan beri ko'p joy anu mailch joylari o'zgarib turadi. Pastanno o'zgarib turadi. iOS Androidda release-da ham har doim o'zgaradi. Lekin men misol uchun ishonmayman, shu целый iOS-ni tetik bilan noldan yozib chiqishmaydi-yu. Просто anu dizayn update qilib turishadi i bu kerak ham narsa. Odamlar anu zerikib qoladi bular narsa. Men UFC ko'rdim-da kecha, yana o'zgartirishibdi. UFC? Ha, UFC ko'rib turaman-da men. Ha, anu nimasini yozuvmi? Ha, yozuvlari anu vesini ko'rsatadigan, raundini ko'rsatadigan har doim o'zgartirib turishadi. Вообще dizayn har doim o'zgaradi-yu. I, naverni ish ham to'xtamaydi real katta kompaniyalarda. Shunda bitta savolimiz qolib ketibdi UX'dan. Planga ham o'zimizga kirganmiz, oyliklar haqida. Oyliklar haqida. Aynan UDF'danmi yo? Yo, yo, UDF'dan emas. Men например, o'zbekiston rinokida va O'zbekistonda UI UX dizayner qanaqa oylikka rashitib qilishi mumkin? Optiga qarabdi, например, mana shu boshlaymiz. Endi o'rganganlar. Oylik bo'yicha men o'ylayman, shu developer srednim qancha olsa, dizayner ham shunaqa oladi. Oldin shunaqa panyatiy bo'lgan, kamroq olgan. Shunisi bor edi, to'g'ri. Shunisi bor edi, но hozirgi kunda уже tushunib yetishdi, что faqat backendchini, to'rtta backendchini yig'ib qo'ysa, produkt zaxsi bo'lmasa ham, o'shaning uchun boshqa ham kerak ekan. Bu bitta anu dizayner bo'yicha emas, bu mana QA bo'yicha ham yetishligi mumkin, что ular ham xuddi anu bir xil levelda yuradigan odamlar-da, misol uchun. Menga yoqmagan izlanchanlar anu backend ko'proq o'ylayotsa-da,
UI UX designer kamroq olyapsa yoki testirovchik deganda oldin rinokda anaqani adbroz deyishgan deb farq qilgan. Testirovchikman degani anu odam o'rnida ko'rishmagan, ya'ni hisoblashgan. Ha, programming o'rganmayapsan dedi. Ha, ha, anu loser, короче. Ha. Hozir kunda уже normalniy kompaniyalar, masalan, chet elda yaxshi. Reis haqida gaplashamiz. Ha. Ne, Jahongir ham, masalan, boshda kelganda anu QA deganimizda hapı bo'lgan, deyim, misol uchun. Men backendchi bo'lmoqchiman, backendchi muhim deganda bizga aytganlarga tushuntirganlar keyin. Ha, Abdulla tushuntirgan. Yo'q, bunaqa emas, bu muhim narsa. Chunki rostdan ham shunaqa, deyim, misol uchun. Faqat backendchi o'tirib produkt sapsiz qila olmaydi yoki faqat dizayner o'tirib ham ish qila olmaydi. Kim nima ish qiladigan bo'lsa, u ham zerikkandan o'ylab topilgan narsa. To'g'ri, to'g'ri. Da, hammaning o'zining zadachasi bor, deyim, misol uchun mana bizda nechtadir uylar bor, Realme Premier yoki nechtadir mana Ghost produktlar kirsanglar bo'ladi, anu. Dizayner siz nima qilish mumkin yoki testirovchisiz nima qilish mumkin? Hammasida ana backend developer bor. Yoki bo'lmasa xuddi shunaqa ana PM to'g'risida ham gapirsak bo'ladi ana. Klientlar bor, menga PM kerak emas, men o'zim chetki bilaman. Keyin komandasi shunaqa qiynaladi. Produkt yaxshi chiqsa ham komandasi уже xor bo'lib ketadi. Oylik bo'yicha shu bilmadim, nech puldan. Men o'ylayman, tekindan ishlashni boshlash kerak. Kerak bo'lsa pul berib ham, masalan, shunaqa kompaniyalar bor. Pul berib ham ishlash kerak, chem ana qanaqadir uchimli sentrlarga pullik yetkazgandan ko'ra yoki qanaqadir kurslarga pul ketkazgandan ko'ra etish kerak. Iltimos, men sizlarga mana shuncha pul to'layman, mana shuncha periodga men qo'limdan nimadir kelishi boshlasa, o'sha pulimni berib, pul to'lamayman, qanchadir ishlayman, keyin qolganini men pakazatsiyalarga chiqsam, menga hech qanday o'sha yo'l kiramni to'lab tursanglar bo'ldi deb yarim yil, bir yil ishlab olsa, keyin o'sha komandada ishlaganman deb bu oyga ketarsa bo'ladi. Yoki bootcamp, to'g'rimi? Bootcamplar bormi hozir? Hozir kunda bootcamplar boshqalar bilmayman. Bizda imini dizaynerlar uchun bootcamplarimiz bor. Pastdan emas, men o'sha anu bitta sezonda bitta kvartalda bitta bootcamp ochamiz. Undan tashqari men o'zim yozib qo'ygan anaqalarim bor, anu dizayner roadmaplarim bor. Dizayn sistem qanaqa qilib anu UI UX dizayner bo'lish mumkin? I proyektim, misol uchun noldan qanaqa qilib chizib, qanaqa qilib tugatish mumkin? Hammasi o'zi etap-etap bo'yicha bo'lib har bittasiga anu nechtadandir premierlar, anu artikllar, linklar tashlab ketilgan, shu to'g'ri anu tipografikada nimani o'rganaman degan savol bo'lmasligi uchun spetsial o'sha yerda linklar bor. Anu hozir kunda anu oson yo'lga chiqdik. Misol uchun bitta rasm qo'yadi, X qiladi, yoniga mana bunaqa qo'yadi, mana shu true qiladi. Mana qilmaganga mana bunaqa kod yozdi. Qo'ydingda ham. Legizindami? Juda ko'p joyda ko'payib ketgan. Bunaqa qilish kerak emas, mana qilish kerak deb anu tagiga qanaqadir description yozib ketadi. Mana shunaqa anu so'rganingiz bo'ladi. Oylik bo'yicha shu anu 0 dan boshlanadi, u yog'i bilmadim. Men o'zim eshitgan bilganlarim bilmadim. 3000, 5000 undan ham. O'zbekiston rinkida. O'zbekiston rinkida deganda ham men o'ylayman, misol uchun hozir kunda banklar yoki shunga o'xshagan katta organizatsiyalar pulni ayamasdan berishligi kerak, xuddi developerga bergandek dizaynerga, chunki nechta normalniy bankni produktini bilasiz. Yaxshi. Ni beryapti ham shu hozir. Nechtasini bilasiz, misol uchun? Ya'ni hamma aytadi, hozir kunda apelsinni bilishadi. Apelsinni funksiyasi bilan qaysidir bitta bankga chirgan applicationning funksiyasi funksional jihatdan bir xil. Misol uchun men bitta bankga kirdim, ne aytamanda, men bitta apelsin bor desam, nima bor apelsinda? Aytingda, oti, mana qanaqa funksiya bor desam, bizda ham xuddi shu bor deyapti, lekin ani prilojeniyani ochsangiz topolmaysiz. Bo'lmaydi. Umuman bankga pul qo'ygingiz kelmaydi. Shu darajada xuju i anu saytga kirsangiz umuman boshqa qaysidir anu podrядchi anu zakazchi qilgan anaqa boshqa odamga qildirishgan, qachondir o'tda qolib ketgan, appga kirsangiz vashi boshqa dunyo, androidga kirsangiz yo'q bo'ladi. Bir xilgi mana prilojeniyalarga kirsang, reali yo'qolib qolasan, keyin o'ylaysan, rostdan ham 3ta odam qilganga o'xshaydi. Mana shu prilojeniyalar 3ta odam qilgan. Chunki mana anaqa stranitsasi bitdi, bu stranitsasi kirsang вообще boshqacha dizaynda. Hozir fizlitsolarni prilojeniyasi haqida gaplashyapmiz, to'g'rimi? Yurlitsonikini kirib. Yurlitsonikiga kirish kerak emas. Menda bor. Yurlitsonikiga bormi sizda? Unga kirish kerak emas. Bitta bankga bor, вообще. Men o'zim misol uchun Fidobiz ishlaganman, Azialiance. Fido qilgan? Bankda aytolmanda, menga anu yurlitsoga registratsiya qilish bilmayapman, bilmayman nima qilib bering nomi. O'zingiz chizgansiz. Yurlitsoga chizmagan. Chizmaganman, shu paytgacha yurlitsoga. Yurlitsoga chizilmasa ham kerak-a menga. Shunaqa rostdan yo'q. Razrabochi o'zi qilib ketadi. Hozir kulyapmiz, men lekin seriyoz aytaman, yurlitsoga chizilmagan. Seriyoz, uni ko'rib chizilmaganligini predikt qilish qiyin emas-da.
Kimga kreditdi? Buni nechta odam ishlatadi? O'tdi, men o'ylayman, misol uchun shunaqa programmalar bor bizda hozirgi kunda, anu Excelda dizaynni chizganingizda chiroyliroq chiqadi. To'g'ri. Serio. Wordda tablitsa qilib chiroyliq qo'ysa bo'ladi. Wordda sal qiyroq bo'ladi, Excelda chizganingizda o'tdi, realni chiroyli. Endi meni o'zim ishlataman foydalanuvchi sifatida, как отзыв bersam, bu как ustidan kulishdi. Majbur shuni ishlatishga bo'ladi, deydi, to'g'rimi? Ha, ha. Shuncha nimaga e'tibor berdi? Qarang, bu narsa hozir bizda shunaqa, nimadir deymizda, gazetalarsiz aybdor, bank aybdor, aybdor. To'g'ri. Xo'p, yaxshi. Ular tayyor pul berishki, men bilaman, juda ko'p banklar tayyor pul berishki, ana dizaynerga ham yo boshqasiga ham. Yo'q, dizayner o'zi. Masalan, siz nechta dizayner bilasiz? Katoriano, produktov dizayner. U prosta ana Figma'ni ishlatish bilish kerak emas, tushunish kerak, yurlik so'n nima, rashotni shot nima, rekvizit nima degani tushunish kerak-da. Domain oldis dizayner bo'lish kerak. Lekin ko'p dizaynerlar bankka ham bormaydi. Real ko'p dizaynerlar ana produktov kompaniyalarni qilib ishlaydi. Men misol uchun biladigan banklar bor, uje misol uchun mana Azialiance o'zida ham Fizlitsu application'ni kirsangiz, yangisi chiqqan. Biz Azialiance klientimizni normal qilishgan. Men ishlagan dizaynerni ham taniyman. Вот yaxshi qilishgan. Apelsin misol uchun birinchi boshlab berdi, shu bankskiy produkt ani govno bo'lish kerak emas degan anaqani prodiga chiqib berdi. Yo'q, yaxshilari ko'p, yaxshilari ko'p. Zumrat qilishdi. Men o'ylayman, men shunaqa joyga borib, realni kerakligini dokazasiz deb, hatto mana 4-5 ta template bilan mana sizning hozirgi o'sha ani Yulitso govno produktingiz, mana meni chizgan variantim. Xohlasangiz, mana shuni oling, lekin menga mana buncha olib berasiz. Banklarda biroq to'g'risi unaqa ani. Qaramaydi. 1000 dollar, 2000 dollarga qarab o'tirishmaydi. Prosta ani realni dokazatsiya qilib berish kerak, shu uni reshenyasi, uni aytayotgan gaplar rostdan ham to'g'ri. Yuzlarga yoqadi. Da, i odamlar tayyor. O'zbekistonda deganda hozirgi kunda chet eldan kompaniyalar kiryapti. Chet elga ham yoki mana to'ptallarga ham kirib ishlasangiz, seriozdan razrabochikdan kam pul olmaysiz. Ha, yo men o'zim ham bilaman, bitta dizayner 3000 oladi. 3000 oladi. Yaxshi dizayner. Nazar takoy. Dizaynerligi deysanmi? Ha? Dizaynerligi yaxshi deysanmi? Dizaynerligi zo'r. Bilmam, dizaynerlik yaxshi zo'r bo'lsa kerak. Va lekin ana mana shuni men qo'shimcha qilib ketmoqchiman. Oylik hozirgi kunda ayniqsa to'lki temada, ana to'g'ri. Hozir juda ko'pchilik bor, ana oylik ana qatta ko'p bo'lsa ketishligi mumkin, yoki bo'lmasa ana eng yomoni bir xil keladi, hech balo bilmaydi. Faqat Figma'ni ishlatish biladi. Xo'p. Nech pul oylik xolisi shu taxminan 1200 deydi. Men o'zimda bo'lgan, men misol uchun men ishga o'tganimda bo'lgan shunaqa odamlar kelgan. Prosta Figma'ni bilib, boshqa hech bilan bilmaydi. Absolyutno. Figma'ni ham ito yaxshi tushunmaydi. O'pitchi o'pti bormi? Ozgina ishlab ko'rgan. Aytaman, ishlab ko'rgan bo'lsa nimadir tushunish kerak-ku. To'g'ri. To'g'ri, qaysidir uchernik sentrda o'qidim dedi. Men uchernik sentrda o'qiyotganimda menga o'sha ani uchernik sentrdagilar aytishgan, intervyularda 1000 dollar ishlaysan. Intervyularda gapirishadi-yu, ani 3000, 5000 gapirishadi-yu. Qani menga qancha 1200 bering. Men aytaman, 200 dollar sen menga bersin, men sen ishga olmayman. Men 500 bergan. Men aytgan dizayner 3000 dollar ishlaydigan, uni 5 yil o'pti bor. Da. Da. To'g'ri, сразу pul anaqa zo'r pul bo'lib ketmaydi, lekin razrabochiklar ham сразу yaxshi pul to'g'ri. Real narsing bilan razrabochiklar bo'yicha ham, masalan, men nechtadir istoriyalar bilaman, bola prosta keladi-da, xolingan summasini so'raydi. Qancha nimadir bo'lish kerak-da, portfolio bo'lish kerak, o'pit bo'lish kerak, nechtadir yillik nimadir tushunish kerak, nimadir sizga aytish kerak qo'shimcha, nimadir biladigan. Jay savoli bor ekan. Men qattiqroq gapir. Razrabotka bo'yicha oz boshida qiladi deysiz. Ha. Dizayn. Keyin nima qiladi dizayner? So'radim. Aytaman-ku, mana boshida dizaynerni proyekt boshlamoqdi. Bir oy oldin dizayner ishni boshlaydi. Ishni boshlaydi, uje nimadir chizib tugatadi. MVP'ni chizdi deylik. Keyin uje o'ylashni boshlaydi, MVP'dan keyingi etaplarni yoki qanaqadir qo'shiladigan funksiyalarni. Yangi funksiyalar. Ungacha mana bular bir oy razrabotka qiladi-da, bir oy, maksimum bir oyda nimadir release beradi. U yog'iga o'shani test qilish boshlaydi. Tushunasizmi? Misol uchun bizda o'zimizdan kelib chiqib ketadigan bo'lsak, ya'ni part-time dizayner bitta proyektga yetadi. Part-time deganda u pastani part-time ishlaydi, proyektni boshida ko'p ishlaydi, yo oxirida ko'proq ishlaydi. Chunki zapisq qotganda ko'proq polni full test qilish kerak-ku. Nimadir o'zgarib qolish. O'rtasida u boshqa ish qilish mumkin. Hammaga rahmat. Rahmat. Rahmat.